Korun yapmamı salpal bu sen. Bu oldu. Bana yürüdü. Çeyneme yutadı yani var eken bitti. Aşağı kadar otadı yani. Aa, butun içe taşlanırken. Bu ne yapayım korsatamız? Bu yönde katta firmalar gel. Dur, kuruk, pahol, ot, farkı yok. Hemen durun çıkaralım. Bunda 20'de 30'da malı varlar ki benim varım. Bu yan şampiyonumuzdan, yak varımızdan yetkisi uğradı. Türk sizden işlesi buladı yani. Assalomu alaykum Sardor Rus kanalı hurmatli tomoshabinlari. Biz bugün drabilkalar olami Altemur korxonasiga keldik. Farg'ona viloyati Buvayda tumani Cho'l qishlog'ida joylashgan va bu yerda 20 xildan ortiq 220 380 voltli mana shunday drabilkalarni hozir ishlashi, narxlari har birini 1 2 3-chi pozitsiya xuddi mashinalarda bo'ladi-ku. Ana shunaqangi pozitsiyalari bor. Bu yerda mana menga juda ko'p yoqqani, misol uchun Jaguar yoqdi, Raketa yoqdi. Hozir bularda ishlash jihatlari, like ham juda zo'r ekan. Bir-biridan hammasinikini afzalliklari bor. Ularni ko'rib chiqasizlar va mana ko'rib turganlaringizdek seals qilib tashadi. Maxsus kiyimlar uchun kattakon rahmat. Va drabilka olmoqchi bo'lganlarga mana dastavkalari, hammasi haqida ma'lumotlarni aytib o'tib ketdik. Mana bu yerda Çeyneme yutadigani var ekan bitta. Aşağı qarab otadigani. Buni ham ko'rsatamiz. Bu endi katta firmalarga. Endi xonadonlarga bo'ladigan bo'lsa, o'rnash tomonda boshida o'sha 220 volt, endi ko'pchilik xonadonda 10 ta, 30 ta moli bor. Ana shunaqalarga bo'ladigan bo'lsa, u tomondan 380 voltliklar videoni davomida mana shunday chiqarib, mana zakazlarga qanaqa angasa berishganlar, ularni bir qator ko'rsatamiz. Like'ni bosib qo'yasizlar chunki ushbu videoni ko'rib ko'pchilikka yetib borishini siz sababchisi bo'lgan bo'lasiz va kanalimizga mehmonlar albatta podpisasi kanalkasini bosib qo'yinglar. Sizlarga mazmunli va kerakli ushbu drabilkalarni hozir ko'rsatib o'tamiz. Agar sizlarga misol uchun kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, videoning davomida hammasini to'g'rilab o'tib ketishga harakat qildik va o'zlarini Altemur kanallari bor ekan drabilka. O'sha kanalga ham o'tib turib bitta obuna bo'lib aşk kanalda misol uchun qolgan kamchiliklarni mana tankni olmadik mana. O'n qilib tankni minib ketmadik. Chunki bu tankni o'sha kanalda ham ko'rsalang bo'ladi. Endi bo'lmoqda bunaqangi kerak bo'ladigan bo'lsa. To'k sizdan ishlatsa bo'ladigan. Ketdik, videoni ko'ramiz. Uyog'i xudo xolasa bemalol bitta choy poyda qo'yib olib, bemalol ko'ringlar, ko'proq oldik. Chunki tushuntirishimiz kerak edi. Sizlar uchun bemalol joylashib olib ko'rishlaringni xohladik. Ketdik bo'lmasa. Sizlarga endi Jaguar haqida gapirib o'tamiz. Jaguar haqida to'liq ma'lumotni beramiz. Jaguarda nechinchi pokoleniyalari bor, ular haqida. Xo'p, bu 220 voltga ishlaydi. 220 ga ishlaydi. 220 dan pastroq bo'lsa ham ishlaydi. Aha. Faqat unda ozroq solinadi. To'liq 220 ga nisbatan ozroq solinadi. Kamroq solinadi. To'k past bo'ladigan bo'lsa, to'kni o'lchash uchun mana bu yerda mandaqangi ko'rsatkichlari bor. To'k qanaqa kelyapti? Ularini bemalol ko'rib tursangiz bo'ladi. Bularda Jaguarda nechta xili bor? Jaguarimizda 2 xili bor aka. Aha. Jaguarda o'zi bor, Jaguarda biri bor. Biri bor. Buni Jaguarda o'zi 3 kilovat 3000 oborot. Aha. Jaguarda biri 4 kilovat 3000 oborot. Aha. Qolgan hamma joyi bir xil. Qolgan hamma joyi bir xil. Faqat motor kilovatida ozgina farqi bor. O'sha kilovati bo'lganligini hisobiga ham ko'proq ishlab chiqarish imkoniyati bor, a? Aha, mana hozir to'kini ham ko'rsatamiz. Aha. Tökem ko'rsatadi. Bu yerda mana bemalol. Dvijokda yurgizyapmiz. Shuni hisobini ham olasizlar. 230. 30 beryapti. 230 beryapti. Endi baribir u yoqda dvijokda shuni hisobga olasizlar. Nagruzka kelganda pastlab ketadi o'zi. Aha. A, bularda Jaguar qancha? Jaguar 1 qancha? Jaguarimiz 3 million 400 000 so'm. Jaguar 1imiz 3 million 600 000 so'm. Aha. 200 000 so'm o'rtada razlisa qilyapti. 3600 3700, 3700, 3600. Aha. Farqi nimada? Farqi shu motorning 2 xili bor. Aha. O'shasida u to'rini 2 xili bor. Ha, ha, ha. Tushunarli. 100 ming so'm yana farq o'ynab bor. Va buni udobniligi mana bu yerda bitta shunday ochasiz. Mana shu yerda. Bo'ldi ekan bas. Aha. Bo'ldi ekan mas mana ochib yopish udobni juda ham. Bunday ochiladi, ochilaveradi. Tishini almashtirmoqchi bo'lsangiz, buni yana bitta qulaylik tarafi bor. Bu ham donni chiqaradi, universal, haqiqiy. Ha, va bu xulni ham chiqaradi. Xul, quruq, pahol,
Farkı yok. Yok aç. Tellemeydi, o tellemeydi mi ben? En tellemez, Jaguar deganımız bana şu buladı. Hazır bunu bitti yürgüzüp koyalımız. Fakat bana Divizyok taşkarda gırırla bir şey yaptı. Şunu hesapki olasılar ve bu kanakangı çıkartışını kurup atalımız. Mana endi sizlarga ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, ko'rdilaring, qanaqangi yog'ochni chiqarganini. Yog'ochni ham mana mayda chuyda qilib tashladi bor-ku. Ayana, qo'l qo'ya. Makkani mana qo'l makkani qaranglar, qanaqangi qilib tashladi. Buni bemalol bitta qo'y ham yuradi hozir mana siqsak suvi ham chiqyapti mana. Qaranglar. Ko'ryapsizlar? Shunaqangi mayin qilib tashlaganki, bu quruq di ham, qo'l di ham, mana yog'ochlarda ham mana shu yog'och sherigini chiqardi mana. Mana shu faqat teragida mana chiqardi hozir ko'rdilaring. Mana g'o'zapoyadan chiqarib ko'rdik. Mana shu ha? O'tmas bo'lmaydi, sug'orilgan. Ha, pichog'i eng qizig'i buni o'tmas bo'lmasligida. Stal 45, stal 60 deydi materialdan bo'lgan. Materialdan bo'lgan. Qattiq materialdan. Tushunarli. Ana shu materialda bo'lgan. Yana ham bu hozir Divizyokda varillatib ishlatyapti. Agar stabilni tok bo'ladigan bo'lsa, unda bundan ham hozir yaxshi darajada ishlab chiqarsa bo'ladi. Kanalimizga kirsa, don chiqarilgan holatlari ham bor. Bemalol. Don chiqarsa ham bemalol bo'laveradi. Aha. Bo'ldi gap yo'q. Aha. Kisgima Jaguarimizni yana boshqacha variant, Malatkivi. Malatkivisi va chempionlari bor. Hozir chempionlar haqida sizlarga ma'lumotni beramiz. Chempionlar ham mana hozir ko'rsatib o'tadiganimiz bu chempion, narigisi chempion 1. Hozir nimalarda farqi bor? Bular haqida ham bir aytib bersangiz, Bobur aka. Avvalo chempioni 3 kilovat 3000 oborot, motori, chempion 1 4 kilovat 3000. Malatkivi. Bu qorinlari ham qalin turbadan bo'lgan. Aha. Pichoqlari malatok, ezib maydalaydi. Segment ham qo'shilgan. Aha. Qo'shimcha. G'ildiraklari bor. G'ildiraklari bor. Buni xohlasangiz, misol uchun tikka turgan holatiga, mana bunga o'xshatib shakl qilsa ham bo'ladi. Doimga tikka holatda ham chiqarib turadi. Mana shunday holatda ham, xohlasangiz udobniroq bo'lsin desangiz, mana bunday holatda. Yetalagan ham qulayroq. Aha. Bemalol u yoqqa bu yoqqa yetilasangiz ham bo'laveradi. Xo'p, chempion 1 bilan chempion 2 ni asosan motorida ishlab chiqarishda bo'lyapti. Abyomda farqi bor. Abyomda. Ha, chempion 1 qancha, chempion qancha? Chempionimiz o'zi 3.500.000 so'm. Chempion 1imiz 3.750.000 so'm. 3.750.000 so'm. Demak, motorlarida shu farq qilyapti mana ko'rganingizda. Endi buni ishlab chiqarish jarayonini hozir sizlarga ko'rsatamiz. Bu ham endi donam hammasini chiqaradi. Hammasini universal. Faqat quruq. Quruq. Quruq mahsulot chiqaradi. Quruq mahsulotlarda ishlab chiqaradi. Boshlaymi biz? Boshladik. Buni zo'rligi, qaranglar. Poholdi ham. Tomonni ham yer tutib tashlaydi. Poxol ham chiqaradimi bu? Poxol ham chiqaradimi? Poxol chiqarmaydi.
Bahalı çıkamaz. Ha? Kuru olmasa bahalı çıkar. Kuru olmasa çıkarar, doğru. Bahalı kuru olmasa çıkarar öyle. Hürmetli damacabirler. Çünkü ben çiçeği aldım eşitkenimde, bahalı hem çıkarardı bir şey oldu. Çünkü kuru olmasa çıkararken, yani kuru rağ buladırken burada. Şimdi bana ona tarlaşıyken, yakışır o, yakı vardı. Kulgayan, kuruptayan, bu zorakken. Bana şimdi, yeri yan bak, koyan çıkar ya. Bu an çekine yakışırken zaten. Normalde yarışı şampiyon eken tabi. Bana şimdi az Mekke payanı kuramaz. Mekke payanı kendileri çıkarardı bana. Hoppa. Anne, gördülerin. Bir yerde biz hazır saman, yeri yongah boya ve Mekke'ni bana çıkardık. Mekke Cuhara'nın boyasını. Malat gibi. Hı hı. Tanesini bulur gel, hamasını. Hı hı. Tagi de. Saman, yeri yongah, saman. Ana. Bunu, bunlar dedim setkeler her kılı. Bunlar dört kılı setkesi buladı. Hı hı, dört kılı buladı. Fakat Jaguar'ımızda iki kılı setke buladı. Hı hı. Bunlar da hemen kemplik, torkul setken. Hemen sizde kemplik, torkul buladı. Bana en yeri gide turup da, hazır hürmetli damaşabiler, şunu sapki olasılar. Kogarların bundan hem meydasızda bir moral çıkarsa buladı. Bunumuz diyelim, don çıkarış. Hı hı. Bu da, bunlar kenarımızda bu, çıkarış variantları. Hı hı, don çıkarıştı. Don, Mekke'nin sotasının donunu yorma halatı takılınca videoları hemen sonu kenarımızda bu. Kanalımız malum botlar için bana. Ana şu joyda. Altemur. Ana şu nu yozsalang siraz chiqadi. Xohlasalang Telegramda, xohlasalang bunda. Bu apparatlarimiz bari 220 apparatlarimiz, dastlabkasi. Vodiy bo'yicha tekin. Tekin. Toshkent tekin. Va undan uyog'icha. Undan uyog'i Toshkentgacha tekin. Uyog'i kelishilgan holda. Bo'ldi. Uyog'ini endi sekin telefon qilib gaplashishaveradi. Xudo xolasi. Tushunarli. Endi navbatda dargisiga o'tamiz. Ushbu dravilkamizning nomi Like. Like ni bosdingiz-ku? Like'ni bosib qo'yasizlar, endi mana shu joygacha ko'ray turganlar bo'lsa. Demak, bu haqida to'liq obzorini berib o'tasiz, Mavr aka. Bu apparatimiz Like deb nomlanadi apparatimiz. 3 kilovat 3000 avorot motor bilan jihozlangan. Malatki uy bu ham. O'sha polvon apparatimizni kichkintoy. 220 varianti. Xo'jalikka 10 ta, 20 ta, 30 ta moli borlarga bemalol bu ham chempionimiz ham, Jaguarimiz ham yetkaziraveradi. Bunumuz 3 kilovat, 4 kilovat varianti bor. Like biri bor. Tushunarli. Narxlari qanaqa? Narxlari 3 million 300 ming so'mga. Like o'zi 3 million 600 ming so'm. A, 3 million 600 ming so'm. Like biri 3 million 600 ming so'm. A, like biri 3 million 600 ming so'm. Bunisi 3 million 300 ming so'm. 300 ming so'm. Demak, mana ko'rib turibsizlar, hozir buni ham ishlash jihatini bitta ko'rsatib o'tamiz. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, mana setkalari bunda ham 4 xil bo'ladi. Eng kattasi o'rtancha maydalikdagi yem uchun mana eng maydasi mana. Bu unqib tashlaydigan. Bu ham o'sha universal, faqat quruqlarda chiqaradi, poholdan boshqa. Poholim quruq bo'lsa, quruq bo'lsa chiqaraveradi poholni. Nima narsa quruq bo'lsa chiqaraveradi. O'zopaylaringizda maydalar, hammasida ko'rsatkichlari bor. Hammasida qancha kelyapti va ularni ko'rsatib turuvchi motori hammasi zavodga yangi motor qo'yiladi. Xitoy motori. Xitoy motori yangi. Yangi. Admutkasi alyumin bo'ladi. Motori bu motordan masalan 100 ta qo'ysa birontasi atkas qilmaydi. Original, prostoylari bor. Masalan 3 kilovat deb turib, hani tomoshabinlar aytadi 6.5 kilovati bor ekan dedi. Lekin 6.5 kilovat yozilganda buni yarimini ishini ham qila olmaydi. U prostoy narsa, bu firmini narsa. Tushunarli. Admutga qilsa ham bo'ladi. O'zimiz dadam admutchik, bemalol motorlarni admutga qilib sanab, sindirib o'tgan narsa. Bo'ldi gapingiz. Sinovdan o'tganligi uchun mana sizlarga ham bemalol mana berishyapti. Buni yaxshiligi kam to'kilarda ham yaxshi ishlaydi. 180, 178 to'kda ishlatib beramiz. 178 to'kda ham mana bemalol hozir ishlatib ko'rsatib beramiz. Boshladik. Sizlarga ko'rsatib o'tamiz endi ularni. Somon chiqaryapti.
Veriyorum o koya. Veriyorum o koyanı, ben de çıkartayım, öne doğru çözümün için. Mekke koya. Ne başta? Onları ikiye bölüven bir sovar yaptılar. Mana endi hurmatli tomoshabinlar, sizlarga ko'rsatib o'tishimiz mumkin va bu yerda ko'ray turganlaring mana g'o'zapoya ustida sekin asta makka yer yong'oq va somon mana qanaqangi mayin chiqishini o'zlaring ko'rsalaring bo'ladi. Hozir hammasi etap-etapdan bir-biridan kuchli taraflari chiqib kelyapti. Endi uyog'ini endi sekin o'zingizga yoqqanini tanlab, men uchun misol uchun like yoqdi, Jaguarni hulu quruq tanlamasligi va chempionni yaxshi chiqarishligi unisi ham yoqdi. Va undan tashqari hozir videoni davomida ko'rishlaring mumkin 380 voltlilarda zo'rlarini mana sizlarga hozir ko'rsatib o'tamiz. O'tmas bo'lmaydi. Bularnikini hech qaysiniki, xudo xolasa, pichoqlari o'tmas bo'lmaydi. Bo'lsa chaqlash imkoniyati ham bor. Aha. Pichoqlarni almashtirib ishlatsa ham bo'ladi hammasini. Bemalol almashtirib ishlatsa ham bo'ladi. Bularda aytib o'tganimizda mana kanallarga kirsangiz, u yerda ham misol uchun ishlatilgan shu un qilib hozir vaqtdan ekonom qilaylik deb sizlarga alay qilyapmiz, lekin don mahsulotlarini chiqarishlarini ham u yerda bor. Sizlarga endi mana raketa nomli 380 voltlini ko'rsatamiz. Raketa 1. Bularda hozir farqlarini yana nimalarda ko'rib chiqamiz. Aka, bularda farqi nimada? Buni afzalliklarini aytib bering endi. Bunimizda afzalliklari ho'l, quruq, pahol, o't farqi yo'q, hamma turini chiqaradi. Aha. O't tanlamaydi. Bu Jaguarni akasi, raketa bu. Katta akasi. Ha, undan ham kattasi bu raketa 1 mana. Aha. Hop, bularda obrotlari, motorlari 7,5 kilovat, 3000 obrot. Mhm. Shit komplekt bo'ladi. 380 volt. Hammasini ho'l, quruq farqi yo'q, hammasini chiqaradi. Aha. İki xil setkasi bor, qalin setkasi. Motorlari medni, hammasiniki. O'zimiz o'raganmiz. O'ralgani ham, zavodi ham hammasi medni, motoridan behajolar. Ya'ni misli. Aha, misli. O'zim dadam motor usta, motordan muammo yo'q. Aldan qolmaymiz. Dastavkasi katta apparatlarimiz O'zbekiston bo'yicha tekin. Ha, kattalar. Kichkinalar ham qo'shiladi. Kattalar O'zbekiston bo'yicha tekin. Значит, 380 voltlilar kattalarimizga dastavkasi bepul. Bepul. A, raketa birimiz narxi qancha? 7,5 kilovat 3000 oborot. Shit komplekt holati 9,5 million so'm. 9,5 million so'm. A, bu ham shu shit komplekt holati 11 million so'm. 11 million so'm. Motorini quvvati qanaqa buni? 11 kilovat 3000 oborot. 11 kilovat 3000 oborot. Mana endi buni ishlashini ham bir qator ko'rib chiqamiz. Xo'p, buni
Aha. Pahol bilan bu Makkani hidi kelib ketdi ama var ki silisdi. Bog'i bilan tashlanaveradi. Mayda mayda. Bir og'ir bog'i bemalol tashlasa bo'laveradi. Aha, mana ko'rdilaring. Qolgan narsani endi sinab ham, o' yog'ovarda, o' yog'ochda ko'rdilaring tashlaganimizni. Endi bunda bemalol bitta yog'ochda ham tiqorsa bo'laveradi. Pichoqlar o'tmas bo'lmaydi. Mana mana shuni raketani ovo zo'r ekan, menga yoqdi. Endi bunisi undan ham kuchliroqda endi. Ikki bog'dan ham tiqoraveradi, hozir. Bu undan ham kuchliroq. Buni ishlashlari ham bor. Ushbu kanalga mana o'tib turib, bitta ko'rishlaring kerak bo'ladi, xolos. Endi biz imkon qadar hozir sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qildik, chunki ko'ryapsizlar, svet o'chib boshqa bo'lib hali qiynalyapmiz mana tok muammosida. Shuning uchun imkon qadar ko'rsatishga harakat qilib, bu yerda mana ishlab chiqariladigan bu donni ham hamma yoqda chiqaradi. Javob. Ana shunaqa. Navbatda endi sizlarga polvon 1, polvon 2, polvon 3 lar haqida ma'lumotlarni berib o'tamiz. Hozir polvon 3 mana o'ziga yarasha polvonligi bilan farqlanadi. Bularda qayerda farqi bor? Mana Bobur aka o'zingiz bir qator tushuntirib bering. Polvon 1 dan boshlaymiz. Polvon 1 imiz motori 7.5 kilovat, 3000 oborot, 380, pichoqlari malatkovoy, zavodskoy bo'ladi pichoqlari, Rossiyadan keladi maxsus. I betlari qalin turbadan, quvurdan bo'ladi. Hammasiniki korpusi, pichoqlari faqat bir xil materiallari. Faqat bu polvon 2 imizni motori 11 kilovat bo'ladi. Hajmida? Hajmida i chiqarish obyomida farqi bor. Uchimiz ham xuddi shunday. Buni motor kilovat qancha? 11 kilovat, 3000 oborot, 380. Bularga qo'shimcha hammasida shiti ham bor, tok. O'zi bilan birgalikda. Faza zashda. Komplekt bo'ladi tok montaji. Tushunali. Bu endi kattaroq firmalarga, ko'proq molibolarga, 380 oborlarga juda zo'r aytadi. Bu ham don mahsuloti, ham o't, ho'li quruq tanlamaydimi bu ham? Yo'q, quruq chiqaradi. Ha, faqat quruq. Faqat quruq va don mahsulotlari. Don mahsulotlarini hamma turini chiqaradi. Ha, narxlari polvon 1. Xo'p, bu polvon 1 imizni 9 million so'm qilib beramiz. Aha, shu bugungi kunda. Shu bugungi kunda. Aha. Dastavkasi O'zbekiston bo'yicha. Shiti bilan komplekt holatda. Ikkimiz 11 million so'm. 11 million so'm. Uchimiz 13 million so'm. 13 million so'm. Mana farqlarida, motorlarida farq qilyapti, ham jicha gabaritida. Mana hozir endi videoning davomida ishlab chiqarilishini bir qator ko'rib chiqamiz. Nihoyat mana polvonimizni ko'rdilaring, qanaqangi holatda chiqarishini. Bitta somon, bitta yer yong'oq, to'rboq poya. Qanaqangi mayin bo'lganini mana ko'rishingiz mumkin. A, buni tishlari bo'lmaydi yo tishlari bo'ladi. 4 xil setkasi bo'ladi. 4 xil. Bundan ham mayin chiqarish mumkin. Ha, 2ta o'tga, 2ta donga. 2ta donga. Tushunarli. Mana ko'rishlaring mumkin. Qanaqangi holatda chiqqan. O somonlarni ham bir qator ko'rsatib yuboring. Mana yer yong'oq. Yer yong'oq. Vabshe mayin bo'lib ketgan. Somon mana tagida. Mana somon ham qanaqangi mana mayin bo'lganini ko'rishlaring mumkin. Malatkovimiz afzalli somoni kesmaydi. Aha.
Bo'lib tashlaydi, tanasini ham bo'lib tashlaydi. Bo'ladi. Semirishi osonroq bo'ladi. Bo'ldi, tushunarli. Hozir don ham chiqarib ko'ramiz a? Ha, bunimizda don chiqarib beramiz. Hozir setkalarni almashtirib olsak, xudo xolosa. Bo'ldi, tushunarli. Mana setkalarini ham ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Ochib ochib ko'rsatib o'ring. Mana yormaniki. Mayda, kepak holatda i 32 bittasi o'zida. Bittasi o'zida. Mana sal yirikroq chiqaradi. Ha, bu yirikroq chiqaradi. Hozir mana setkasini qo'yib, ozgina chiqarib beramiz. Bo'ldi. Yechib ochishga ham mana udobni tepada. 4 ta bo'lti bor. 4 ta bo'lti bor. Shu orqali mana ko'rishingiz mumkin. Buni yana bitta zo'r menga yoqqanligi. Shu ko'tarib bering bitta. To'xtab turing 1 minutga. Ko'tarish chiqaringlar. Konteyner mahsulotlari. Odam ishlamayapti xolos, robot boshqalar. Mana hamma narsaga zo'r ishlayapti. Oldingi fasonlarimizni buni oldingi fasonlarimiz ana ko'tariladi, 3 ta oyoqli. Ha, mana undaqayda. Aha, oldingi fason. Aha. Bachoqga 2 ta. Nariga bitta bachoqga jamlaganmiz. Dondikini ham o'zida bo'ladi. Hammasi bittaga. Hammasi o'zida. Tushunarli. Bir g'ildiragi bor, 4 ta oyoqli. Bitta odam bemalol yetaklab ketaveradi. Yo'q, bu yoqqa siljitaveradi. Ana sizga imkoniyat yana. Hamda mana makka sotasi bilan. Hozir mana shuni mana shu aytib o'tganimizni polvonda chiqaramiz. Qani, boshla. Boshladik. Mana hozir o'sha ko'rganlaringda yarim qop hamda
yerda katta chelakda bug'doyni mana chiqarib, sizlarga qanaqangi holatga kelganini ko'rsatib o'tamiz. Mana bu qop ishib hali bo'lib ketmasligi uchun mana yerda obratni havo chiqaradigan shkila. Tushunarli. Mana buni haqiqiy mana maloti desa bo'laveradi mana. Yorma setkasida. Bu yormada? Yorma setkada. Voy issiqqina ekan. Mana buni ko'ringlar. Tagida makkasi ham. Ha, makka sotasi bilan. Mollarga mana yem qilib beraman deganlarga o'q o'q o'q. Ana. To'kdi. Mana. Bundan ortig'i bo'lmasa kerak. Agar setkani maydasini qo'yadigan bo'lsangiz, un qilib beradi. Unda ham mana shunaqangi holatda bun bilan mayin qilib mana chiqarib beradi. Navbat endi mana turboga keldi. Turboyimiz ham 380 voltli va bu yerda 3 fazali. Hozir turboni ham 1 2 3 uchlari bor-a? Aha, turboni o'zi bor, 11 kilovatlik. Aha. Turbo 1 bor, 15 kilovatlik. Turbo 2-si bor, 22 kilovatlik. Aha. 3 xil variantda bor. Ularning narxlari qanaqa? Hozir bunimiz narxi 12 million so'm. Aha. Ularni narxi bu yerda yo'qligi uchun telefon qilsa, ular narxini aytamiz. Aha. Bunimiz ham o'sha malatkovoy. Bunimizni o't bachogi, don bachogi alohida. Alohida. Komplektda hozir mana shu o't bachogi hozir hisoblanadi. Mana shu turishi. Ha, endi sizlarga mana don bachogini ham bir qator ko'rsatamiz. Mana mana shu don bachogi. Lotkaga o'xshaydi ana. Bemor ol, tashlab olib, sekin qo'lni itarib turaveradi. Aha, mana shunday bezapasnost har tomonlama. Buni mana ko'rishlaring mumkin. Bu yoqda ishlashini 3 fazaga ishlaydi hozir. Ishlash jarayonini. Ko'rib o'tamiz. Bundan boshqa yana ma'lumot kerak bo'lsa, o'zimiz rasmiy kanallarimizga kirsa, aha, hamma ma'lumot bor. Rasmiy kanallarda mana shu ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Mana. Hozir mana bitta somon, bitta yer yong'oq, poya chiqarib beramiz. Poya chiqaramiz. Bo'ldi gap yo. Net sekundda bitta prosti yuborganini ko'rasizlar. Endi hisoblaylar mana. Net sekundda mosh yer yomoq qo'yani yapti. Mana ko'rishlaring mumkin, bu yerda sotasi bilan ham bor ekan, ha? Sotasi bilan ham bor ekan, mana chiqarib yubordi, g'arillatib. Xo'p, bu aka ho'li quruqda ham chiqaraveradimi bu? Bunimiz ham asosan quruqqa moslashgan. Quruq va don mahsulotiga qaraganda ham yuqori. Malotoviga nisbatan yuqoriligi o'zi malotovlarimizga nisbatan buning ancha yuqori. Ancha yuqoriligi bilinib turibdi. Udobni ham har tomonlama baland emas yoki yalig emas. Mana eng yirik setkasi shuna chiqaryapti. Eng yirigida mana shu holatda chiqaryapti bu ham mana. 4 xil komplekt bor buning setkasi. Ammo yumshoqligini mana ko'rishingiz mumkin. Bemalol. Juda zo'r. Bachogini almashtiramiz hamda don chiqarib ko'ramiz. Mana turboni mana endi hozir don ishlab chiqarishga mosladik. Mana o'sha lotkasini qo'ydik va bu yerda endi ko'rishlaring mumkin, ahamiyatli. Mana bu narsa hozir misol uchun ozgina changidi, boshqa bo'ldi. Endi quruq narsa bo'lgandan keyin changidi baribir ezganda yoki boshqa bo'lganda. Mana buni don mahsulotiga o'xshab xuddi tegirmondagida mana bunday lisli qilishibdi. Ozini ochib bering. Don mahsuloti mana shu kamroq chang bo'lishi uchun mana. Mana shu yerga to'g'ri kelib tushadigan qilinyapti. Bu, ha, dimoxoti bor. Bu zakazga qilingan.
Aslida komplektni mana bu holatda hozirgi ko'rsatganimiz. Mana bu yerga bir qop hozir bug'doy, yarim qop bug'doy, bir qop makka tashlandi sotasi bilan. Endi ko'proq ham chiqarishimiz mumkin edi. Prosta endi hozirgi paytda jicha qiyin bo'lyapti topish, shuni hisobiga sizlarga tezda ko'rsatib beramiz. Aha. Bo'ldi. Mana hozir ko'rsatamiz. Qani ketdik. Voy xudoga shukr. Turbo. Ana ishlab chiqarilgan mahsulotni endi ko'rib chiqamiz. Op-o. Mana. Mana shu hozir bug'doy sotasi, makka sotasi bilan bug'doyda aralashma bo'lib chiqqani mana. Salkam unga yaqin, no yarmi. Lekin atala yoki boshqa qilinadigan bo'lsa, vobshe zo'r chiqadi. Mana shu narsani mana endi ishlanish jarayonini bir qator ko'rib chiqdik va ularning narxlari bilan tanishdik. Endi navbatdagisini ko'ramiz. Navbatda endi mana tornadoni ko'rsatamiz. Tornado ham 380 voltga ishlaydi. Motorlari qanaqa? Motori 22 kilovat 3000 oborot. 22 kilovat 3000 oborot, aha. Shlangda hayda beradi. Shlangda tepaga qaratib otib beradi. Buni tashqariga qo'yib, ichkariga bitta xona qilib qo'ysa ham bo'laveradi. Mana shlanglar otib beryapti. Mana bu yerda hozir butun preslar mana, somon pres. 2 dona mana pres turibdi hozir, navbatini kutib. Va buni hozir yurgizib, sizlarga chiqarib beramiz. 2 ta chiqaramiz yetadi. O'zi 2 tani shuni minutini sekundiga qo'yib turib, shunday hisoblasang, qanchada chiqarishini ko'rasizlar. Qani bo'lmasa? Boshladik. Butunicha tashlanar ekan. Hozir buni narxini aytmadik. Narxi Toshkentga zakaz kelsadi. Toshkentga zakaz kelsagan. Andijon Habibulla akam zakaz berishdi Toshkentga. Aha. Sheri akasiga ekan. Bunimiz narxi 20 million so'm yasadik. 20 million so'mga. Sizdan beringlar, ishni sifatini ko'raylik, kraska yashirib qo'yadi degan uchun. Aha. Kraskasiz, mana bu yerda svarkalarga mana ataylab ahamiyat beramiz deb turib, o'zlari mana kraskasiz va shunday zakaz qilishibdi, shuning uchun kraskasiz turibdi bu. Mana shunaqa. Xo'p, bunimizni 20 millionga yasashgan. Bundan kattaroq ham qilib yasab berasizmi? Kattaroq ham yasab beriladi. Yasab beriladi. U yog'i endi pulga qarab turib o'zgaraveradi.